2020 yilda hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha bajarilgan ishlar tahlili. Anikularda respublikamizning barcha viloyat, tuman, shahar sessiyalarida hudud hokimlari bu borada keng jamoatchilik oldida hisobot berib, kelasi yil uchun rejalarni taqdim etishyapti. Ushbu jarayonlarda deputatlar, ommaviy axborot vositalari xodimlari ham faol ishtirok etib, e'tibordan chetda qolayotgan sohalar, hali o'z yechimini kutayotgan masalalar yuzasidan o'z fikr-mulohazalarini bildirmoqdilar. Bu murojaatda keltirilayotgan raqamlarning barchasi real qilinayotgan ishlardir. Bunda aslo yolg'on yo'q. Muammolarni inkor etmaymiz. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p deya ta'kidladi viloyat hokimi. Sessiyada joriy yilda Andijonda ijtimoiy-iqtisodiy sohalarni qamrab olgan 27 ta yo'nalishning aksariyatida o'tgan yilga nisbatan o'sish ko'rsatkichlari qayd etilgani ta'kidlandi. 2021 yilda yalpi hududiy mahsulot hajmining o'sish sur'ati 2020 yilga nisbatan 103.4%, sanoat mahsulotlari 105.4%, qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirish 103%, qurilish ishlari 106.4%, jami xizmatlar esa 104.7%ga teng bo'lishi prognoz qilinmoqda. Bugungi kunga kelib, umumiy qiymati 6.3 trillion so'm bo'lgan 911 ta loyihalar ishga tushirilib, 38737 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Joriy yilda kuzatilayotgan pandemiya iqtisodiyotning ko'plab sohalariga o'zining salbiy ta'sirini o'tkazmay qolmadi. 3 million 200 mingdan oshiq aholiga ega bo'lgan Andijon viloyatida ham yil avvalida qilingan rejalarni vaziyatdan kelib chiqib o'zgartirishga, yangi dasturlarni ishlab chiqishga to'g'ri keldi. Buni tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, ish o'rinlarini saqlab qolish, yangilarini tashkil etishga, xususan ayollar, yoshlar va temir daftarga kiritilgan oilalar bilan ishlashga alohida e'tibor qaratildi. 58776 ehtiyojmand oilalar temir daftarlarga kiritilgan bo'lib, ularda 240800 nafar aholi istiqomat qiladi va shundan 59348tasini mehnatga layoqatli ishsizlar hisoblanar edi. Bugungi kungacha 58760 nafarini shu fuqarolardan ishga joylashtirildi. Qolgan 588 nafar ishsizlar 4 ta kompleks rahbarlari bilan birgalikda oilaviy tadbirkorlik, qurilish obyektlariga va investitsiya loyihalariga ishga joylashtirish orqali bandligini ta'minlash bo'yicha barcha zaruriy choralar ko'rilmoqda. Shuningdek, ehtiyojmand oilalarning 45125tasi yoki 77% deputatlarimizning qarorlari asosida ehtiyojmand oilalar ro'yxatidan chiqarildi. Viloyatdagi ehtiyojmand oilalarga jami 95 milliard so'mlik moddiy yordam pullari va zarur oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Sessiya ishida shuningdek joriy yilda investitsiya dasturlari, qishloq xo'jaligi, chorvachilik, budjet tushumlari, aholini uy-joy bilan ta'minlash, kommunal xizmatlar, turizm, sport, madaniyat kabi ko'plab sohalarda amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha ma'lumotlar berildi va kelasi yil uchun rejalar e'lon qilindi. 3 soatdan ochiq davom etgan sessiyada ushbu murojaatnoma deputatlar tomonidan keng muhokama qilindi. Taklif va tavsiyalar bildirildi. Shulardan kelib chiqib sessiyaning tegishli qarorlari qabul qilindi. Tadbirdan so'ng ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani tashkil etildi. Uni jurnalistlar tomonidan ma'ruzada e'tibordan chetda qolgan sohalar qayd etildi. O'z yechimini kutayotgan masalalar o'rtaga tashlandi. Hokimiyatning o'zining mahalliy byudjeti bor, daromadi bor. Xalq qanaqa manfaatdor bo'ladi bu mablag'lardan, bu islohotlardan? O'tgan yili Andijon viloyatida 1 trillionga yaqin ortiq bajardik. Bu yil endi mana pandemiya bo'lib, hozirgi hisob kitobim bo'yicha 350 milliard atrofida ortiq bajarish kutilyapti. Bu hokimlarni o'zlarini viloyatda, tumanda, shaharda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish uchun eng katta masala xalqini hayotdan rozi qilish uchun xizmat qiladigan mablag'. Boshqa hech narsaga sarflanmaydi. Masalan, kimdir bolasi kasal davolatish kerak, mablag'i yo'q. Kimdir ish bilan ta'minlash kerak, bankdan kredit oladigan bo'lsa, yo zalog yo boshqa tomondan qiyinchilik bo'ladi, kafillik. Unga biz hozir hattoki shunday qilyapmiz, mahalliy byudjetni tashqi ortirib bajargan qismimizda mana shunaqa qiyinlanayotgan xonadonlarga foizsiz ilayotgan mablag'dan tikuv mashinasi yoki qanaqadir pishirib tayyorlaydigan bo'lsa, shunga yetadigan texnologiyasini sotib olishga ham mablag'lar ajratilgizib bo'ldi. Shu mablag'lar aniqlangan muammolarni yechishga xizmat qiladi. Sessiya munosabati bilan hududda ishlab chiqarilayotgan sanoat, qishloq xo'jaligi mahsulotlarining ko'rgazmasi ham tashkil etildi.